Ana keldik. Amma. Oyi, mana, mana shu uy. Bu yog'i endi sizlarga bog'liq. Ha, o'zi yuridan urgan shekilli, a? Boplar chiqamiz hozir. Yuring, ketdi. Xo'p. Bo'pti bo'lmasa. Xo'p. Mavludaxon, taqillatib ko'ringchi. Maxsus qo'shiqni Shahnoza Otaboyeva kuyladi. O'ynang onam, jannatim o'ynang. Yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Ona jonim o'ynang, farishtam o'ynang. Farzandsizniki kerilib o'ynang. O'ynang onam, jannatim o'ynang. Yana qachon o'ynaysiz bir to'yib o'ynang. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, qo'shnijon. Voy. Qo'shnilar, qo'shnilar. Kelinglar. To'lamora bo'lsin, qo'shnijon. Xormaylar, xormaylar. Kelinglar bo'lsin. Assalomu alaykum, kelinglar, qo'shnijonlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar, kelinglar, kelinglar. Yaxshi o'tiribsiz. Marhamat, kelinglar bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana davlatimiz qurgan yangi chiroyli uylarga kelinlar tushirdim. Xudo xohlasa kelasi yil 5 yil olamiz shu xonadonga. Bitta duo qiling, opajon. Amin. Qarang, shu xonadonlarda har doim o'ynab, kulib yuring. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, xushnijonlar.